Assalomu alaykum qora aka. Yetim bolani onasi bilan nikohlab olsa, o'zimni farzandlarimga kim bo'ladi bu bolalar? Xo'p. Nomahram bo'ladi bal ular. Chunki otayam birbas, onayam birbasda. Deylik, bir erkakda o'zini bolalari bor. Yana bitta ayolga uylandi. Yana bitta ayolga uylandi. Ana shu ayol yetalab kelgan bolalari bor-a, boshqa erdan. Boshqa erdan yetalab kelgan bolalari bor. Sizni bolalaringizga endi uylanayotgan ayolingizni bolalari nima bo'ladi? Bir-biriga begona ular. Nomahramdi. Hatto biz qishloqda shunaqa ikkita kundosh quda bo'ldi yaqin. Sanasin. Quda bo'ldi, qarang. Ya'ni bir erkak birinchi xotini o'zini qizini ikkinchi xotinning o'g'liga berdi. Berdi. Shular quda bo'ldi. Bular begonada bir-biriga, qarang. Hali erkak ham yomon aqlli ish qilib qo'ydi. Ya roz, kulaslar zo'r ish qilib qo'ydi-da. İkide künde açtı, bir ya kuda akıp koydu da. Kutuldu hani orada, cancalı o baş. Yani o şuan için tez tez meseleleri kaptırsan hep şuna yürüledi, oraya tamız. Yani. Ya Ros, maşnaka yürüleri var. İkide künde açtı, bir buraya yapasın yeri kıp koyup durup sizi. Hatını can. Bitti maşnada da alıyor orası ki. Begona da ular, qaranglar, bir-biriga begona. Chunki kuyov bolani ona etasi, onasi, dadasi boshqa, kelinni ham onasi, nimasi boshqa. Endi qarang. Ikkinchi ayol haligi erdan tug'sa endi farzand. Tug'sa endi ota bir aka ko'p bo'ladi ular endi. Keyin tug'ilayotgan bolalar, yangi tug'ilayotgan bolalar narigi o'zini haqiqiy bolalariga endi aka singil, ota bir. Ona boshqa, lekin ota bir nima bo'ladi? Mahram bo'ladi. Shu joyda bitta gap xayolimga kelib qoldi. Xudo xolasi buni ham internetga qo'yamiz. Xudoga shukr, oxirgi paytda yetimparvarlik ko'paydi. Juda ko'p ahli ilmlarimiz yetimlarga uy qurishyapti. Biz ham o'zimiz ham quryapmiz. Yetimga uy qurishyapti. Saxovat nima deydi? Saxovat pesh odamlar ko'paydi. Saxovat fondlar rivojlanib ketdi, Xudoga shukr. Hozir shu yetim bor xonadonlar ham alhamdulillah talash bo'lyapti qasdir ma'noda. Shu fondlar O'zbekistonda juda ko'p ko'zga ko'ringan fondlar. Ahli ilmlarimiz, mashhur qorilar endi hozir bu yerda otani aytishim shart biz, tushunyapsizlar. Shu oqtaryapti, yetim bor oilalarni oqtaryapti. Yetim bor xonadonga kirib, ana shu xonadonga uy qurib berilyapti. Ana shu xonadonga deylik bir moddiy yordam berilyapti. Shu asnoda bitta xatoga, bitta kamchilikka yo'l qo'yib qo'yishlik xavfi ortib borayotgandek nazdimda. U ham qaysi? Yetim bor joyda beva ham bor, aysizlar. Masha eng og'riqli nuqta shu. Eng ehtiyot bo'ladigan joy. Bitta xonadonga kiryapti-da, bitta fond kiryapti. Gruppaga kirilyapti-da. Kassiri bor, prorabi bor. O'sha xonadonni o'rganyapti, boshqa qilyapti. Ahli ilm ham kiryapti, siyomka hamma yo'q bo'lyapti va natijada bir oy, ikki oy ash xonadonni qurilish ishlari ketib boshqa bo'lyapti. Bitta narsani yaxshi bilaylik. Eri yo'q ayol deganda har qanaqangi erkakni qalbiga bitta g'ulg'ula tushadi. Ko'p ihson kamandalarni eshitdik shunaqangi eri yo'q ayollarni sal nojo'ya gap so'z qilib go'yo endi u ayol ham xursandda endi menga kelyapti, uyqur beryapti, ta'minotimni qilyapti, oziq-ovqat tashlab ketyapti, dori ukolimga yordam beryapti degan narsada uni ham tili qisiq. Kelyapti-da, o'sha boshliq ahli ilmi qilmayapti-da, u qilmasa ham atrofidagi boshqa
oldin ichib yurgan, oldin o'g'ri bo'lib yurgan, oldin nojo'y ish qilib yurgan, endi qorakani oldiga tushib, men sizni yoningizda yordamchi bo'laman deyapti. O'sha beva bor uyga kirib nojo'y ishlar qilayotganini eshityapsizlar. Shetiga ehtiyot bo'ladik. Yetimni uyga kirib, bevani uyga kirib yordam bersak, xolis Alloh uchun yordam beraylik. Niyatimiz buzilmasin. Niyatimiz buzilmasin. To'g'ri, endi qaysidir bir saxovat pesha odam ana shu oilani to'g'ri niyatda nikohiga olib, oxirigacha yashab chiroyli bo'ldi. Bu edi mening oilam bo'ldi. Men qarmog'imga oldim shu yetimni, shu bevani deb to'g'ri ma'noda qilayotgan bo'lishi ham mumkin. Lekin o'yin ma'nosida qilayotganlar ham ko'paygan. 10 kun yashab tashlab ketib, keyingi yetimxonadonga o'tib, u bilan ham yashab, shunaqa qilib o'yin qilayotganlar ham ko'paygan. Hozircha davlatimiz Xudoga shukr aralashgan yo'q bu ishga. Davlat tek qo'yib qo'yapti. Xohlagan bitta 10 ta sinfdosh ham bitta fond tuzib faoliyati boshlab yuboryapti. Ha, yetimparvarlikni boshlab yuboryapti. Lekin ertaga buna qirg'larimiz chiqib tursa, o'sha beva ayollar shikoyat qilsin-da. Mana menga yordam qilaman deb kelib, aldab suldim, nikohiga olib, 10 kun yashab, mazani qilib, ishini bitirib qochib ketdi mana. Mana ikki qat qilib desin-da. Nima bo'ladi desin-da? Keyin sekin davlat nima? Davlatga tishlik kerakdi. Sekin to'xtadi, keyin fondlarni yig'ishtirib pontingni deydi. Hamma qolgan ishlar ham to'xtab qoladi. Qolgan haligi to'g'ri ma'noda qilayotganlar ham to'xtab qoladi. Tushuntiraldimmi nima demoqchi bo'layotganimiz? O'shaning uchun mana syomka orqali tavsiya qilib qolamizki, u fond tashkil qildingizmi? Xayriya fond tashkil qildingizmi? Xo'p, yetimni uyga kiryapsizmi? Yetim bor joyda beva ham bor. Niyatingizni to'g'ri qiling. Niyat buzilmasin. Aynamang, u kirib ko'zingiz olmaymasin u bevaga. Ha. Uy qursa boshqaga ko'chirib yuborish kerak. Uy bitganda kirish kerak. Ehtiyotni qilish kerak. Ustalar, boshqalar fikr aynamasin. Kiringda to'g'ri ma'noda xayriyingizni qiling, to'g'ri ma'noda oziq-ovqat olib kelgan bo'lsangiz, tashang, bering Xudo uchun. Uyga kirib bormaslik kerak. Tashqaridan iloji bo'lsa mahallani bitta-ikkita faollar, oqsoqollarni yoniga olish kerak. Olib kirib, billa biz shu oilaga yordam qilyapmiz. Oziq-ovqat olib kelgan bo'lsangiz, tashang. Pul olib kelgan bo'lsangiz, tashang, chiqib ketish kerak. Niyat buzilmasin. Xolis Xudo uchun ehson qilaylik. Mana shu narsani ham bir e'tiborga qo'ysa yaxshi bo'ladi.